O'zbekiston tarixi 7-sinf, 2-bob, 10-chi mavzu. Xalifalikka qarshi xalq harakatlari. Qo'zg'olonlarning sabablari. Xalifalikning talonchilik siyosati mahalliy xalqni barcha haq-huquqlaridan mahrum etdi. Madaniyatning oyog'osti qilinishi, arab tili yozuvi va xalifalik qonun-qoidalarining zo'rlik bilan joriy etilishi natijasida mahalliy xalq orasida norozilik tobora kuchayib, qo'zg'olonga ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Xalifa Umar ibn Abdulaziz 717-719 murakkab vaziyatni hisobga olib, bo'ysundirilgan yerli xalqlar bilan kelishish siyosatini amalga oshirishga majbur bo'ldi. U yangi yerlarni bundan buyon zabt etishni to'xtatish hamda moliyaviy islohot o'tkazish to'g'risida farmon berdi. Bunga binoan musulmon arablar bilan bir qatorda islomni yangi qabul qilgan mahalliy xalqlardan xiroj va jizya soliqlarini olish bekor qilindi. Biroq Movarounnahr zodagonlarining ko'pchiligi o'zini haqiqiy musulmon deb hisoblab, soliq to'lamay qo'yadi. So'ngra xalifalik ma'muriyati bir yo'la hammadan jizya olish haqida buyruq beradi. Natijada Movarounnahrda yoppasiga islomdan chiqish va eski dinlariga qaytish boshlanadi. Buning oqibatida mahalliy mulkdorlar bilan arab ma'muriyati o'rtasida ziddiyat keskinlashib, butun mamlakatda bosqinchilarga qarshi xalq qo'zg'olonlari ko'tariladi. Qo'zg'olonlarning boshlanishi. Bunday qo'zg'olonlardan biri 720-yilda Sug'dda boshlanadi. Qo'zg'olonga Sug'd ixsidi, Xurak va Panjikit hokimi Devastich boshchilik qiladi. Sug'dlarga yordam berish uchun 7 suvdan turk lashkari keladi. Sug'dagi barcha hokimliklar aholisi ko'tariladi. Qo'zg'olonchilarning birlashgan kuchlari arablarga qattiq zarba beradilar. Faqat ayrim shahar va qal'alar ichida qurshovda qolgan arab istilochilari katta ulpon va e'tiborli vakillarini qo'zg'olonchilar ixtiyoriga garovga berish bilan jon saqlaydilar. Islohot bu mavjud tartibni o'zgartirish, farmon qonun kuchiga ega bo'lgan buyruq. 721-yilda Said Xiroshi Xorasonga noib qilib tayinlandi. Unga sudliklar qo'zg'olonini bostirish va ular islomga qaytarish vazifasi topshirildi. Xo'jandda bo'lib o'tgan jangda qo'zg'olonchilar yengiladi. Said Xiroshi Movarounnahr shahar va qishloqlarida jazo choralarini kuchaytiradi, biroq qo'zg'olonni to'la bostirishga erisha olmaydi. Qo'zg'olonchilarga yon berilishi. Movarounnahr aholisini tinchlantirish va arablar hokimiyatini mustahkamlash maqsadida Xoroson noibi Ashros islom dinini qabul qilganlardan xiroj va jizya soliqlarini olmaslikka qaror qiladi. Bu aholining tinchlantirishga qaratilgan vaqtinchalik tadbir edi. Zodagon dehqonlarning ko'pi o'z chokarlari va kadivorlari bilan islomni qaytadan qabul qilib arablar tomoniga o'tadilar. Xorasonning yangi noibi Nasr ibn Sayyor 738-748-yillarda mamlakatda o'z mavqeyini mustahkamlab olish maqsadida moliya islohoti o'tkazadi. Islomni yangi qabul qilgan kishilar jizyadan ozod etiladi. Barcha musulmonlar huquq jihatdan tenglashtiriladi. Yer egasining e'tiqodidan qat'iy nazar ularning xiroj to'lashi shart qilib qo'yiladi. Oliy martabali arab lashkarboshchilari bilan mulkdor dehqonlar o'rtasidagi qon qarindoshchilik aloqalari o'rnatiladi. Ayni vaqtda o'zi ham namuna ko'rsatib Buxor hududining qiziga uylanadi. Bunday siyosat natijasida arablar bilan mahalliy zodagonlar o'rtasida ma'lum darajada ittifoq yuzaga kela boshlaydi. Ammo bu ozodlik yo'lida olib borilayotgan xalq harakatlariga barham bera olmaydi. Movarounnahr xalifaligidagi eng notinch va isyonkor ulkalardan biri bo'lib qolaveradi. 8-asrning 40-yillarida xalifalikka toju taxt uchun kurash kuchayadi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning amakisi Abbosning evarasi Muhammad ibn Ali xalifalik uchun kurash boshlaydi. Umaviylar Muhammad sallallohu alayhi va sallam avlodini qirib tashlashda ayblangan edi. Shu tariqa xalifalikda Ummaviylar hukmronligini ag'darib tashlash uchun keskin harakat boshlab
boshlanib ketadi. 10-mavzu ham tugadi.